Xo'sh, bolalar, bugungi mavzuyimiz hayot haqida. Ustoz, gapirsam maylimi? Mayli. Hayot mavzusiga kera jadvalni nima aloqasi bor? Hozir bilib olasiz. Noto'g'ri javob yozdim, shunaqami? Bilaman. Kara jadval shunchaki misol edi xolos. Boyadan beri 3 ta kara jadvalga to'g'ri javob yozdim. Lekin birortangiz indamadingiz. Birgina xatoyimga hammangiz gapirdingiz. Hayot ham shundan iborat. Inson tabiatida birgina qilingan xato undan oldin qilingan ko'p yaxshilikni yo'qqa chiqaradi. Siz uchun bu hayotiy dars bo'lsin. Xulosa qilish o'zingizdan.